Bugün sizning oldingizda butun olam. Hamma narsada imkoniyat ko'rishni o'rganing. Xato qilishdan qo'rqmang. Omadsizliklar oldida chekinmang. Esingizda bo'lsin. Deyarli har qanday vaziyatdan chiqish mumkin. O'z ustingizda ishlashda to'xtamang. Va siz albatta intilayotgan narsangizga erishasiz. Shaharning 2-umumiy o'rta ta'lim maktabidan 2020-2021 o'quv yilida 3-ta sinf jami 78 nafar o'quvchilarimiz 11 sinfni a'lo va yaxshi baholarda tugatdi. Shundan 5 nafar o'quvchimiz muddatdan oldin talaba bo'lishni qo'lga kiritdi. Bundan tashqari maktabimiz o'quvchilarini 80% oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirishdan va qolgan 20% esa o'zlarini qiziqishlarini inobatga olib kasb hunariga yo'naltirildi. Nihoyat yig'ildik. Eng so'nggi bora. Bugun hayajondan yurakda titroq. Mana chalinmoqda oxirgi bora. Aziz sinfdoshim. So'nggi qo'ng'iroq. Yurakda shodlik va ajib ehtiros. Negadir ko'zlarda halqalanar yosh. Ey yurak, titrama, tinchlan, bir nafas. Xayrlashmoq joiz, aziz sinfdosh. Oppoq kabutardek uchmoqqa hozir. Shaylanib turibsiz, aziz sinfdosh. Yuksak zafarlarni quching do'stlarim. Baxt omad tilayman sinfdoshlarim.
kelajakda maktabimiz bitiruvchilaridan O'zbekiston ravnaqini rivojlantirishda o'zlarini hissa qo'shishlariga maktab jamoasi ishonch bildiradi va ularni o'qishlariga va ishlariga omad tilaydi.